Toshkent tumani 18-umumiy o'rta ta'lim maktabi direktori lavozimida faoliyat olib bormoqdaman. Mening butun ish faoliyatim pedagogika sohasi bilan bog'liq bo'lib, mustaqil fikrli, keng dunyoqarashga ega barkamol avlodni tarbiyalash borasida samarali mehnat qilishdan iboratdir. British Council tomonidan o'tkazilgan yilning eng yaxshi chet tili o'qituvchisi hamda Respublika Xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan o'tkazilgan yil ayoli ko'rik-tanlovi g'olibasiman. Xalqaro Seyfer hamda ALS sertifikatlariga egaman. Mening kamtarona mehnatlarim munosib qadrlanib, 2018-yilda Xalq ta'limi vazirligi tomonidan xalq ta'limi a'lochisi ko'rsatish olindi hamda 2018-yil davlatimiz rahbari tomonidan shuhrat medali bilan taqdirlandi. Maktab binosi 2019-yil Makromax Elitstroy MChJ tomonidan to'liq ta'mirdan chiqarilgan bo'lib, o'quvchilarimiz barcha shart-sharoitlari mavjud zamonaviy maktabda tahsil olmoqdalar. Maktabimiz 1140 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, hozirda 1350 nafar o'quvchilarga rus, o'zbek sinflarida 58 nafar fidoyi ustozlar ta'lim-tarbiya bermoqdalar. Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 tashabbus bo'yicha maktabimizda musiqa hamda sport maktablari bilan hamkorlik yo'lga qo'yilgan bo'lib, o'quvchilarimiz to'garaklarda bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazmoqdalar. O'quvchilarimiz orasida musiqa yo'nalishi bo'yicha Sochi New Star, Open Asia xalqaro musiqa tanlovi g'oliblari, sport yo'nalishi bo'yicha boks, erkin kurash, kickboksing, karate, gimnastikadan Osiyo chempionlari, xalqaro va respublika turnirlari g'oliblari tahsil olib kelmoqdalar. Bundan tashqari joriy yilda 2 nafar bitiruvchi o'quvchimiz onlayn imtihon topshirib, muddatidan avval AQSh hamda London universitetiga grant asosida qabul qilindilar. Hozirda men Avloniy nomidagi xalq ta'limi tizimi rahbar va mutaxassis xodimlarini qayta tayyorlash va malakasini oshirish institutining menejerlik kursida malaka oshirib, olgan bilimlarimni maktabni rivojlantirish maqsadida qo'llamoqdaman. G'oyam mavzusi mening maktabimdagi mobil akademik litsey. Maqsadi maktabda ko'chma mobil akademik litsey guruhlarini ochish orqali maktab ta'limini rivojlantirish hamda maktab akademik litsey oila hamkorligini yo'lga qo'yish. Mobil litsey innovatsion g'oyasini amalga oshirish mexanizmi 6 bosqichdan iboratdir. Birinchi bosqich Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligiga Turin Politexnika universiteti qoshidagi akademik litsey bilan hamkorlik tuzish yuzasidan amaliy yordam berish to'g'risida xat bilan chiqish. Ikkinchi bosqich Turin Politexnika universiteti qoshidagi akademik litsey bilan hamkorlik shartnomasi tuzish. Hamkorlik shartlari maktab tomonidan iqtidorli o'quvchilar bilan ta'minlash, o'qish uchun barcha shart-sharoitlarni yaratish, o'quv jarayoniga jalb etilgan mutaxassislarga oylik to'lovlarni to'lab berish. Akademik litsey tomonidan esa malakali mutaxassislarni jarayonga jalb etish, o'quvchilar amaliyoti uchun shart-sharoitlarni yaratish, iqtidorli bitiruvchilarga imtiyozlar berishdir. Uchinchi bosqich kuzatuv kengashi yig'ilishida mobil akademik litseyning afzalliklari, oylik to'lovlarini muhokamaga qo'yish hamda chiqarilgan qarorni ota-onalar va keng jamoatchilikka yetkazish. To'rtinchi bosqich mobil akademik litsey guruhi uchun alohida xonalar ajratish va ularni zamon talabiga mos tarzda jihozlash. Beshinchi bosqich test sinovlari orqali iqtidorli o'quvchilarni saralash va mobil akademik litseyga qabul qilish. Va nihoyat 6-bosqich o'quv jarayonining boshlanishi. Nima uchun aynan Turin Politexnika litseyi? So'rovnomada qatnashgan o'quvchilarning qiziqishi, maktab litsey oraliq masofasining yaqinligi, xalqaro ta'lim standartlarining mavjudligi, litseydan jalb qilingan mutaxassislarga transport qulayligi, eng zamonaviy yo'nalishlar bo'yicha guruhlarning mavjudligi, erishilgan natijalar. Maktab ta'lim tizimini rivojlantirish borasida erishiladigan natijalar, maktab reytingi ko'tariladi, budjetdan tashqari mablag' topiladi, zamonaviy kadrlarga bo'lgan ehtiyoj tashqi olindoshlik asosida qoplanadi. O'quvchilar kontingenti sezilarli darajada o'sadi. Oliy ta'lim muassasalariga kiruvchi bitiruvchilar soni oshadi. Erishilgan natijalar akademik litseyda. Uzluksiz ta'lim asosida maktab litsey hamkorligi yo'lga qo'yiladi. Litsey kadrlari uchun qo'shimcha ish o'rinlari yaratiladi. O'qish uchun barcha shart-sharoitlar maktab binosida amalga oshiriladi.
iqtidorli o'quvchilarni tanlash imkoniyati paydo bo'ladi. Erishilgan natijalar ota-onalar va o'quvchilarda esa oliy ta'lim muassasalariga tejamkor usulda tayyorgarlik, zamon talablariga mos dasturlash, robototexnika, chuqurlashtirilgan fizika, matematika va ingliz tilini o'rganish imkoniyati, qadrdon maktabda samarali o'qish imkoniyati, yo'l xarajatlari hamda vaqt tejaladi. E'tiboringiz uchun rahmat.